Alaykum assalom va rahmat. Xush kelibsiz. Ayyomlar muborak bo'lsin. Inshaalloh sizlarga ham. Aka, savol javoblarimiz shundan iborat. Qanaqa turdagi moshinalarni ko'proq siz qaraysiz? Ha, uka, chaqirganingiz uchun rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Men faqat корейский Hondalardan Fit qarayman. Endi ko'proq bizda корейский, benzin faqat, dizel emas. Shu motor, коробка qaraymiz. Ходовойda ham ancha muncha qilamiz, lekin главный biz ishimiz motor, коробка dan iborat. Корейский, yana boshqa японский, qaysi turdagilar? Японский lardan faqat Fit. Faqat. И запчасть larni o'zimiz sotamiz. Albatta qaraymiz, motor, коробка sini полный qaraymiz. Корейский lardanchi? Корейский lardan endi hammasini sanab berish shart emas, lekin полный корейский deganda hammasi kiradi. Endi hozirgi kunlarda Spark, Nura S, Elf, Kapiet, bu yog'i endi Matiz, Tico deganday. Shu Nura S deganlaringiz va K5, shularda nimasi o'ladi ko'proq hozirgi kunda, masalan, sizga kelayotgan? Men ko'rayotgan faqat Nura Slardan коробка lari o'lib kelyapti. Bular faqat 500-600 ming kilometr yurganlar. Buni u karisda ham yog'ini almashtirmaydi, filtrini almashtirmaydi. Filtr одноразовый, коробка ni ochib almashtirish kerak. Shu sababdan shular kelyapti hozir. Yani iloji boricha shular коробка si bilan ошибка kelyapti. Motor, masalan, 10 ta коробка kelsa, bitta, ikkita motor keladi. Motor ham shu changdan o'ladi. Главный коробка, коробка ni filtrini almashtirish kerak, и yog'ini almashtirish kerak. Agar yog'ma filtrini almashtirsangiz, коробка ngiz o'ta uzoqqa yetadi. Коробка o'zi масляный bo'ladi, kam o'ladigan narsa. Endi K3larga kelsak, Spark 2larga kelsak, bular variator bo'ladi. Bular 100 ming, 150 ming kilometrgacha yuradi. И плюс variator shu remen bubligi tez o'ladi. Bularni yog'ini almashtirsangiz, almashtirmasangiz farqi yo'q, lekin bu albatta variator o'ladigan narsa. Hozirgi kunlarda K3 man Spark 2larda bo'layotgan narsalar. Spark 1dachi? Ha, Spark 1da масляный коробка bo'ladi, uka. Ha, buni yog'ma filtrni almashtirib qo'yib, bu ancha kilometrga, 5-600 ming, почти millionga ham yetadigan коробка lar bular bo'ladi. Sizga tanlov berilganda, o'sha qaysi birini tanlardingiz? Albatta масляный коробка tanlardim. Nimaga desangiz, uni пробег i uzoq yuradi, milliongacha yuradi. Variatorlar 200-300 mingda eng oshig'i o'ladi. Sabab bu remen. Boshqa turdagi mashinalar yana qanday maslahat bera olasiz? Endi boshqa turdagi o'zi япошка eng zo'ri. Lekin bizda aholi ko'proq корейский ga intilganmiz, lekin корейский ham yaxshi mashina. Lekin главный япошка o'zi германский япошка mashinalar eng zo'rlari deb bilaman men. Siz o'yingizcha. Va gaz bilan benzinni farqi nimada, aka? Yo bo'lmasa gibridni uchalasini? Ha, masalan, hozir zamon gibrid talab qilyapti. Sabab neft qimmatli.